Salut dostlar, Fezzot kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, akala bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda PUBG Lite o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Akala bugun bizda mehmon mana Azik degan do'stimiz, Azik degan bola. Azik Pubg degani mana shu bo'ladi akala. Vashi o'yinni ham dodlatib, kirchib qo'yib, ag'darib, to'ntarib, kallasiga tupurib yorib, yorib tashlaydi to'g'risi. Yomon o'ynab qo'yadi. Bola vashi chotki, YouTube'da ham kanali bor. Azik salomlashib qo'ying. Assalomu alaykum hammaga. Fezzot kanal obunachilariga salom, alangali. Koyli, koyli. Sizdan bo'lsin, shohidan bo'lsin. FPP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 P
Mal ketdik. Akalar bugun sal ko'proq kutib olarkan. Bo'lsa bo'lsin, cho'qidan bo'lsin. Akalar, har doim gidek videoni boshlashdan oldim. Barcha muammolarimizni unutib tashab katkani, ya'ni videoni tomosha qilib, maza qilib, dirsillatib, qoqib qo'yib dam olinglar do'stlar. I, akalar, kanalga obuna bo'lmaganlar hozir kanalimizda 40% ni tashkil etyapti. 40% odam obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan. Shunda pastga tushib, shunda podpisatsiya degan qizil knopkani shunda dirs-dirs bosib qo'yib maza qilib dam olinglar. Keyin akalar bugun ashi ko'p top sharik pulni hammasini olamiz, xudo xolasa. Nasib. Javob ashi. Jo'xani kallasi bilan ontichaman. Ko'ramiz hozir. Boshlayaptimmi bu? Minusdan ham yotdi bu. Ya mayli. Pisek karta qilmayman hozir, pisek karta. Ya tezroq. Admin kamanga. Nima admin qildingiz? Sanok, nima panok? Ketoratdi, qidirib o'tiradi. Davay, davay, ketdik, bo'ldi. Ha, сразу ketdi. Ha, zo'r. Mana akalar boshlayapti, xudo xolasi, hozir ko'ramiz. Kunduz odam kamroqda, shuning uchun kartalar qidirib qoladi. Mayli, nicho, nicho. Ustasiga farqi yo'q dedik-ku. Bir marta o'ynadik Azizbek bilan. Birinchi o'yinimizda vaqti to'pni olib tashadik. Ishonaveringlar, yomon o'ynab qo'ydik, lekin akalar vahshiylarcha otishdik. Ha, xudo xolasi to'p bilan. Ha, yorib tashaymiz xudo xolasi. Men vahshiylarcha otishib men 4 ta kill qildim. Azik uyalmasdan 16 ta kill qildi. Har doimgidek. Endi ko'ramiz bu safar. Endi qolishmaslikka harakat qilamiz albatta. Endi men unaqa profi darajada emasman da akalar. Men ko'pincha kitobni talab bo'ladi kanalimiz. Qayerga tushamiz Azik? Tanlangay. Farqi yo'q, ko'proq odam bor joyga tushamizmi yoki sal tinchroq joyga tushamizmi? Yo, endi koptokni olish kerak. Tinchroq. Ha, koptokni olishni bo'lmasa sal tinchroq joyga tushib, lutni qolsak zo'r. Ha, o'shada men orqada qarang, tog'ani uyi bor mana orqada, men belgilab qo'ydim tog'ani. Ketdik tog'ani uyiga. Ha, osh-bosh qilib choy poy damlab tayyor turishibdi bizni kutib. O'sha yerga boramiz, tog'alar kutib oladi. Balki tog'alar ham bo'lishi mumkin u yerda. Katta-katta tog'alar, qorni katta tog'alar. Qaraylar, akalar, hozir yomon urush bo'ladi, yomon o'yin bo'lib ko'radi hozir. Tasavvur ham qilmaysizlar, hozir yomon bo'lib ketadi. Daryo ularning suvida men cho'milib ketay. Durs, durs. Oqarishib degan qo'shiqlarni kecha streamda aytmoqchi edim do'stlar. Lekin u navbat berishmadi, dirs dirs. Chatni chat aytib turdi. Qo'shiq aytgan qo'shiq aytdi. Aytmoqchi edim, uspet qilmadim. Shunda aytish chog'imda chatga bir qarab olib, men u savollarni ko'rsangiz, tuf tuf ko'z tegmasin. Ketdik. Ketdik. Ne biz bilan tog'alar bormi? Akalar bor mana, akalar tog'alar mana. Biz bilan hozir menimcha yo'q shekilli. Chunki hamma burilib ketishdi. Ha, hamma tog'alar u suv tarafga ketdi, daryo bo'yiga. Shashlik qilishadi ular. Hozir boramiz. Boramiz, gaplashamiz hali ular. Ha, sekin, sekin, asta sekin. Akalar Aziz Pabuk degani mashhur bo'ladi. Mashhur bola shu. Aziz Pabuk. Qisqartirilgani Aziz P desanglar hamma taniydi.
Zvuk yaxshi mı mende zvuk? Zvuk vashi HD Ultra Atmos 4K XS Max bo'lib eshitilyapti sizniki. Va mana. Tog'a choy damlab qo'ygan ekan, hozir men ichi urib yoramiz. Kecha men sizga bergan anu karyakim bilan 6x'im turibdi mi aziz? Yo yo, nerega o'yinda qolib ketdi. Oz topamiz karyak. 6x'i ham. Qo'ying, unday bo'lmaydi da. Mayli, ketdik. Bo'ldi, men sizga karyak qarzman, top beraman. Kanaliz nom nima edi aziz? Shu xuddi shunaqa mana shu Azik, nikim daha. Men kanalning nomi Azik do'stlar. Oh, mana M24 topdim. Jela ishchi. Oling sizga shu. Men unchalik yaxshi yaxshi o'yna olmayman unda. Bo'ldi. Bizga mana minikam bo'ladi. Kambag'alga shashlikam ovqat. Akalar. İkinci urvili kaski çut. X4 var. Kerakmi? X4. Azik, siz birinci navbatda siz o'zingizga oling, o'zingizga to'ldirib oling, ana undan keyin menga nima qilasiz? Anda to'ladi. Yo'q, ujemi? Lichni bor. Ha, bo'l, boraman hozir, boraman hozir. Jo'ta boylarni bronjiletidan yo'qmi? Yo, yo, boylarnikidan yo'q. Sal o'rtanchalarnikidan bor ekan, ikkinchisidan. Bo'ldi, hozir. Men tog'ani uyiga kirib chiqayman. Balo. Mana olib keldim sizga. X4 tashadim. E, mana o'zim ham. Bu tarafda ham bor ekan. O'zim ham top. Sizga kalash yo'q kerakmi? Yo yo yo. M24 ga 45 ta o'q bor, yetadi. Mana oling, mana davrimda maza qiling, tashadi mana. Ketdi kerak. Bo'ldimi, hamma narsa oldikmi? Ovqat, pokat, choy poy ichdingiz-a? Akala qayerda endi? Ha, bor. Endi akalarni qidiramiz, birorta mashina topsak, mashinada kadatsa qilib qidiramiz. Mashin nima kerak ey? Havoni qarang, cho'tki вообще, ochiq havo. Pishkom ketamiz, ket. Ha, da. Ping necha sizda, Hayrat aka? Ping 71, 70, 71, 72, mana 73. 70. Ay, yaxshi, yaxshi. Men bu hop, optikani farqi bor ekanmi? Oldin optikadan oldin necha yuram? Ha, конечно. Ping necha yuram? Ping oldin 115, 120, 150. Ha. Onasini emsin, vashi yomon edi ping. Hozir optikadan keyin shunaqa 50-60 ga tushdimi? Ya 60-50 ga emas, 70-80 ga tushdi. Ha. Umuman zadyajka yo'qda, to'g'rimi? Qotmaydi umuman. Uzilib qolmaydi. Endi agar pubikni o'zinda, yo boylarni somkasi. Akala mana somka qo'ydingiz. Ha, topdim mana. Bo'ldi, mas. Agar shu peshkom yuramiz, karta juda katta-da, o'shanga mashina olsak. Zarari yo'q, maza qilib yuribmiz, guring qilib yuravering. Shunga shungacha odamlar ham o'lib bo'ladi. Oxiriga boramiz-da. Şu, agar pubikni o'zida problema bo'lmasa, bunda ham problema bo'lmaydi. Mashinaga minamizmi? Jack. Mashinaga minib odamlar juda. Jack, ko'nglingiz bo'lmayapti. Ya, o'zingiz haydang. O'zingiz sizdan bo'lsa. Men vashi sharmandaman. To'g'risi, men mayli. Men aytdim, lekin men sizni ogohlantirdim. Ketdik. Tashqaridan ham lutats qolamizmi? Bu farqi yo'q, bo'ldi. Yo'q, akalar bor ekan, akalar bor ekan, otishyapti. Boraymi? Sal uzoqroqqa tashlang, nima bo'lsa, mana shu gatkada otishyapti ekan, sal chapiroq bo'l. Ah, hop, hop, ey. Ana shu gatkada. Sut, qatiq, pomidor. To'xta, to'xta, to'xta. Ketdik. Ehtiyot bo'lamiz, ehtiyot bo'lamiz. Ye, dırs boshlandi-yu. E, qayerda otyapsiz ey, vay, ko'rib bo'lmayapti-yu bular. Poylada bitta o'ldirdim. Ular kimdir bilan otishib turdi hozir. Uyning ichida. Uyning ichida bu. O, ana qizil uyda bu. Ha, bo'ldi, eshik ochiq ekan-da, da. Granat otib ko'raychi. Ye, tog'a keldi. Taskilam keldi, eshitdingizmi? Tog'a kelishdi. Ye, ana. Ye! Yeah.
Yes sen o işe. Ölüp kaldım. Toktayın, toktayın. Bana bunu öldü. Toktayın! Biraz da bir çıkıl yaptı. Kutarın, kutarın, böyle kutarın, ölüp kalamam. Kutarın, ölüp kalamam. Kaz, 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 kaz. At yaptı, at yaptı. Oyam, oyam şeyliğini kutar. Kill yaptı, kill yaptı. Aaa, çat, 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 çat. Mali, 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 mali. Niçio, ya niçio, ya niçio. Birinci sefer, akala birinci sefer. Qot qarayla yomon bo'lib ketadi. Bu qizishib oldik-da, qizishib oldik. Men aytdim bunga. Men haydaman shu mashinani dedim. Azik Pabik degan mashi bo'ladi. Azik P desanglar hamma taniydi. Tayyormisiz? Bo'yada bittasini o'ldirib, uyga granat otsam, granatdan portlab bitta o'ldi, ko'chada yana 2-3 ta bor. Siz yopishib yotibsiz-da. Sal au naroqqa o'tib suv ichib keling bir. Tashlashib yotibsiz-da. Agressivni o'ynashga o'rganib qolgan. Ya u endi unaqa o'ynashingiz qo'ying. Sizga top bo'lsak bo'lmaydi, mana ham nechta kill qilish shart. Ya kill qilish shart emas. Mana qarab ko'rib turishibdi mana akalar. Voy shekil bo'lmasa ham mayli. Kop tokni olaylik. Masha aukni kontrol qilish oson, ha? Da-da, endi oson aukda o'zi. MK SK kalashlardan eng auk. Yana o'sha joyga tog'ani uyiga tushamizmi? Arqa yo'q, ketaverdik. Da, o'sha joyga tushamiz. O'sha joydan yaxshi yo'q, akala, to'g'risi. Bizga tinchlik, xotirjamlik kerak. Biz tinchlik tarafdorimiz. Bo'lsa bo'lsin, Shohidan bo'lsin, Dilnoza Kubayevadan bo'lsin, i Asilbekdan bo'lsin. Davay, oldik. O, aka jonim ey. Gurs, gurs, kamandir jonim ey. Redavoydan artık mı diye serjant ingiz ey. Gürs gürs. Hacı boy da gaplar mı? Haa hacı boy. Üstazı gaplar ve şimdi çoğut ki gaplar koyardılar ya. O nesini yemsin. Başı katta bir zalge kirgizip koyarsın. Hiç narsa bu meseyem hep kemi de 3 saat gapradı. Koyalı ve şimdi hayran kalardım. Bana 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 dang da da mang bana bana dang da da dang dang da da dang dang bana bana dang da da dang dang. Oh Aziz, yo'tal o'tiring e. Oh, yo'tal o'tiring e bo'lmasa. Shota. Ha, masha. Deb qo'ying shu yoq yoqida. Hop, mana tog'a tog'aga aytdim, choy damlab qo'yadi mana. Ha, tog'aga ketdik. Opa, Jenya. Akala boramiz bilan. Yo'qmi? Siz hali aytasiz-ku, yo o'ynashni zo'r qilish kerak, yo gapirishni. Shu men gapirishni uncha ayblamayman, lekin o'ynashni qo'ldan kelgancha. Ha, ko'rdik. Gapga uncha usta emasman. O'ynashni ko'rdik. O'lib qoldi. To, yoningizda bitta tog'a, yoningizda bitta tog'a yuribdi. Biz bilan tushyaptilar tog'a. Hozir ko'ramiz qani, parashot ochilsin-chi. Az agar biz bilan tog'a yo'q-ku. Orqaga ketib qolmagan bo'lsa, boya yuruvdi. Unda ketib qolgan. Qo'rqib qochib ketyapti. Ha, siz qo'rqinchli bolasiz-da siz. Oppa jeni. Yordik. Oo, kamp. Boylarni branjeletdan topdimi? Kompensator. Men avtomatdan boshqa hamma narsa topdim, lekin avtomat yo'q. O bere normalni bir avtomatdan ber jiyan. Avtomat yo'q, kompensator hamma narsa topdim. Mana faqat bitta o'zishga topdim. O'zik. Men o'shani ham topmadim, e. Tog'ani tochkasi yaxshi bo'lsa kerak, nima? Tog'a choy uspet qilmaganda choy damlashga boya aytdim bo'lmasa, tog'a damlab qo'ying. Buni qarang. Uy, MK topdim. Opa. Yesicho betta skar bor ekan, Aziz. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, boraman skar doga. Qarab ko'rish, ikkinchi tashlarda bir nimalar bordir bizga ham. Bor, bor. Ha, adilni siz uchun ustiga yozib qo'yishibdi, Aziz uchun degan avtomatlar bor o'sha yerda.
Aha, mana minik topdim. Skar olsam lozim, minik skar bilan o'ynaymiz. E, qo'yil. Faqat o'q kamroq faqat. Okay. 3x hamma joy to'lib yotibdi 3x dan. Qaysi uyda? Sizda yuzdami yo nergisdan? O, ana o'rtadagi uyda, tog'ani uyda. Normal narsa topolmadim ben bu sefer doğrusu. Tog'a chota aynibdi. Men o'rtadagi uy dedim, aziz. Bana bitti. Valla. Okni ham beraymi? Ok. Bana 30 ta ok tashadim mashinaga. Ha bo'ldi. Hop, rahmat. Ketdi yuring, normal avtomat topish kerak. Voy, zonani qarang. Voy, yaxshida. Voy, yaxshida. Birovga ko'rishib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, xudo xohlasa, xudo xohlamasa uchrasharmidik. Qoyil, gg. Anu, menim to'shna mashina kerak. Boyagi zonaga ketdim. Boyagi Captiva'ni qayerdan topgandingiz? Shu yo'ldan yurarsak chiqib qoladi o'zi. Yo'llarda turadi. Ketdik. Topamiz o'zi Captiva. Ketdik unda bo'lsa bo'lsin. Shu iya mana, mana, mana Nexia bor ekan mana. Ana, o? Mana Nexia yarim bu. Nexia bir ham emas bu. O'zingiz haydang, qani sizdan bo'lsin, bo'lsa bo'lsin. Qani, mora bo'lsin, qani, qani. Ye, qarang, yerasib turganini. Haydang, davay. Ketdik. Aziz zonaga boraylik, dirs-dirs kerak emas. To'g'ri zonaga haydang, onasini yemsin. Bo'ldi gap yo'q. To'g'ri zonaga. Ha, bu bir bu safar faqat akula dinozavrlar bilan tushdik shekilli, to'g'risi. Ko'ryapsiz-ku? Dirs-dirs tashasiz. Yorib qo'yishdi. Haydang. Ha, yonimizda uylarni o'ta chiqib ketaylikmi mana? Mana nitoxit bor, mana shu yerda. To'g'risi, mana nitoxitlarni to'xtamayman. To'xtamangan, ketdik. Zonadagi uylandir nima qilamiz? Dirsillatamiz. Mana belgi qo'ygan uyingiz. Bo'ldi gap yo'q. Jo'xan tog'asining uyi bor mana shu yerda. O'shatga boramiz. Ha, telefon qilib qo'ydim, keling dedi. Bo'ldi. Osh damlashyapti ekanmi? Ha, tayyor mol qo'y go'shi, dinozavr go'shidan osh. Krokodilning orqa oyog'idan olib o'tib keting daraxtlarni ham, ha. Sut, katak, pomidor. Da da, marshrutka, ikkita odam, ikki kishiga joy bor. Akalar dam olyapti shekilli. Karantin, hech kim chiqmaydi ko'chaga. Yotdi hamma parazit. Parsa so'rib ketdi-ku. A. Ehtiyot bo'ling. Akalar chiq, ko'rinmayapti. Akalar dam olishda, akalar karantin-ku. Bizga o'xshab topa olaman deganlar ko'p chiqdi. A. Ehtiyot bo'ling. Majetda dirs-dirs boshlanadi, men sezyapman. Hamma joyim bilan sezyapman. Shu uzoqroqda qo'yib kelsak ham bo'ladi, men. Mashinalar emas, daraxt soyan tagida qo'yib qo'ysak. Chotki gap yo'q, shu yaltirab turadi. Qani tekshiraylik, chaval, eshiklar yopiq. Mashina turibdi. Hech kim yo'q shekilli. Mashina turibdi. Qani? O, ana. A, yo'q, zanglagan mashina ekan u. Ehtiyot bo'lamiz, ehtiyot bo'lamiz. U normal avtomat beringlar, akalar, boshqa. Minikmi, M24mi, hech bo'lmasa karak beringlar. O, beril, beril bor ekan, aziz. Yo'q, menda skar bor. Skar bilan minik. Menga faqat o'q kerak. Etsa bo'ldi. Mana shu berilni o'q ham topdim. Kontrol qilish yomon qiyini. Da, eng katta kontrol shu berillarda. Eng qiyini. Lekin eng o'rinni ham ko'p oladi shu. Ha. MK kalashlardan ko'ra tez o'ldirasiz. Ha. Tekkizdir olsangiz. Chuta akala kelmabdi-ya bu yerga. Hozircha. Shu akalar boshda talpa joyga tushib
Şöyle otçu yaptım ana hakelleri. Babadu. September degan hakellerimiz var ekan. Ya coil, coil. Ben sizge birgen karayakım turuptu mu Aziz? Yok da. Yok mu? Ben neçe. Az babamız. Lan katta uyge kirdiyiz mi? Tağan uyge kirip çıktıyiz mi uji? Haa kırdım. Anu adinoçni avtomatlardan topmadıyiz mi Aziz? Yok mu hep şey? Adinoçni'dan? Demir kan ana mini ga. Am kod uyda bordi. Nima? Haligi bordi. Mutant bordi. Mutant adashmasa. Mutant bo'ladi hozir olib chiqayman. Tong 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 tong. Ya mini kan bor ekan u mana. Ha, patronni oldim-da. Bo'ldi, mini kan bo'ladi. Bizi Nexia'ya turuptu mu? Kettik mi? Ha, hazır alıp gelemem. Ama sen kettik. Sen başka center rock'a borsak, şöyle akelerden korunup olar. Aha. Karayla dostlar, o yaman oyun bulup gidedi. Olmaz sizgi orgellerimi bilen siz yapma, o yaman buladı. Tars buladı, o hoppa, kettik aziz, davay. Bossing. Signal bası oramız. Signal basamız. Ya coil coil. Gözlerinin nurunu. Oh. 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 Why don't alam. Rang da rang rang. Rang da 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 dang. Ben ciddiyem, nito hit bor. Aziz, tohta otamız mı? Şu. Bu tarafa gittim. Ben bu tarafa gittim. Okey, nokta uz. Peki şu akeler korunma yaptım ama. Akeler bunu ahırda alışıp tatlı olalımız akın, değil mi sen? Ayttı mı sizge? İn yakşı yolayam şu da. Başıca teşeşip, çıkırışıp, uğrışıp, yürüyüz mü? Tinç yol bile olalımız. Opa. Branya var mı branya? Var, ikinci urvinli var. Böyle böyle. Gördüm ikisi otken eken. Çöte cimcid o. Aziz bu. Galatı yok. Akela yolu giden mi? Ha? Akela'nı kıdır baramız mı babasam? O'rtaga yozgina qoldi endi chiqib turibdi. Ha, o'sha to'p balami. O'rtaga boraylik. O'rtada topiladi. Ha, bu yerda minik bor ekan. E, karyaklar qani? Karyak degan narsalar bo'lardi. M24 degan narsalar bo'lardi. Hop, mana tushdim. Buxoro, Buxoro. Hozir. E, yomon vahima qilasiz. Hozir. Ana Babadook akamız o'ldilar mana. Pepsi bormi Pepsi? Bor Pepsi, tashaymi? Yo, menda bor, menda bermoqchi edim sizga kerak bo'lsa. Davay ketdik. Ye. Ye. Mashinani ham zapravka qo'lay. Davay mining. Haydang. Az mashinani zapravka qilyapman. Hozir zapravka qilyapman. Benzin quyyapman. Zapravka nima kerak? To'lib yotibdi. Haydang, tugab qolmasin deyman. Ha, mayli. Bo'lsa shoxidan bo'lsa. O'rtaga boramiz. Akala pomidor bor optimdan. Pomidor. Haqiqatda shuna ham mashinada sotib yurishadi. Yozda tarvuz qovun sotib yurishadi tarvuz. Ha, pip pip qilib. Qat bo'lamiz. Odam zotini ko'rmayapmiz. Ha, ko'ramiz hozir. Sabr qiling. Shundan keyin bunda top bo'lib
Keyin sandbox o'ynab ko'ramiz. Okay, nuqta. Sandbox kichkinaroq kartada. Okay, nuqta. Okay, nuqta. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'lamiz. Voy. Aziz, mana shu uylarda ham bir hit bor-da, mana shu uylarda ham yongan, kuygan hitni bor-da mana shu uyda. Siz ham sezyapsizmi yo menga sezilyaptimi faqat? Hozir borib ham tekshiramiz, masalan, mana shunga qo'yib qo'yamiz. Ha. Akalar, akalar, eshiklar yopiq, oynalar sinmagan. Hech kim bo'lmapti. Ha, unda menga tuyulibdi. Ey, nima, hech kim yo'q. O'rtaga hali uspet qilishmabdimi kelishga? Shuni ayting, 29 kishi qopdi. 27 kishi nima qilishyapti hamma? Mashinani sekin olib kirib qo'yib, bo'lmasa bizni uzoqdan ko'rib qolsa, odam bor ekan deb o'ylamasin. O'ylayversene. Nima, biz qo'rqmaymiz. Biz martmiz. Bitta o'tiramiz mendi kutib. O Aziz. Ya, xohlasangiz ketdik, izlaymiz. Ketdik, yiring. Katatsiya qilamiz. Mening mashinaga ek qo'yinglar, qo'y. Mening davom. Mening. Katatsiya dalishga ketdi. Ha, o'rtaga, ana o'rtada moyka bor, mana o'rtada. O'sha moykaga boramiz. Moykani ichiga haydaymiz bo'lmasa. Ichiga qaydang, ha. Ya bu yer ham paket mi topmasa? Paketku bu yer ham. Bu yerda ham hech kim bo'lmagan. Ha, bu yerda ham hech kim bo'lmagan. Qo'rqyaptimi deyman odamlar bizdan? Men bilmadim. Yo'limizdan chiqqan. Ya, men endi kuchli bo'lamiz-ku, shungamikan deyman-da. Shu. Kompensator bor, DMR SR uchun. Ikkala avtomatimda ham bor o'zi. Yo'g'i, topol uchun hammasi bor, topchik olish uchun. Ya, qo'yil, qo'y. Faqat odam yo'q xolos. Odamlar nimagadir yo'q. Nimaga yo'q? Men shunga tushunmayapman-da. Hozir topamiz odamni ham. Voy dot. Bu safar aniq to'pni olamiz. Men sezyapman, to'g'ri. Aptechkalar bormi? Mana, aptechka. Klip yotdi, klip. Hammasidan bor. Boshi yotibdi vashi. O'lib ketdi. Ropda ichib olaylik, bo'lmasa doridan. O, ana uyga borib kelamizmi? Ketdik. Essiz kunlar, o, o'tgan tunlar. O essiz kunlar, o o'tgan tunlar. Ye! Ashulan ko'rdingiz, dard bilan chiqadi, dard. Dard tabu. Agar men artist bo'lganimda, vashi mashhur bo'lib ketardim, serioz. Yorvarardim borki. Ovozda ye, ye, tog'ani karyagi bor mana. Aytdim-a. Berayman. Bu ekslishnimi ya? Berayman. Yo, o'ynoring. Karak berayman. Xolasiz o'ynoring. Tirs qiladi jonivor. Siz endi tez-tez otishingiz kerak-ku. Tirs qilib. O'shaning uchun sizga minik yarashadi-da baribir. A, nima deysiz? Da. Menga farqi yo'q. Ha, endi ikkalasida ham. Aziz Pabuk degani sizda, siz o'sha Aziz Pabuk. O'sha mashhur Aziz Pabuk sizda siz. Mashina Aziz mashinan pishkom. Yo, pishkom ketamiz, onasini ham. Yuring. Toza havo tanga davo. Ochiq joyda mayli bo'pti. A, boshqa iloji yo'q. Davay ketdik, qaytamiz. Qaytamiz. Ko'rib qolishsa uzoqdan. O'sha hozir boshlanadi action. Hozir o'zi mana kamayapti zona. Odam ham kam qoldi-da lekin. E, 18 ta odam.
Bir oxirda bir ikkita kill qilib kelsak, top bilan. Ha, bo'ldi o'sha, pulni yetadi. Akalar qaranglar, to'g'risida to'pni mashi yep, kill qilmasdan olsa bo'ladi. Mana isport, konkretni isport hozir ko'rasizlar. Va to'pni olaylik. Yo, bari oxirgisini o'ldirish kerak, bari. Bitta kill qilish kerak bari. Yoki zonadan bo'lish kerak. Ha, mayli, endi bitta bo'ladi-da. Bitta yo ikkita. Shunaqa vaziyatlar ham bo'ladi, lekin. Biz killsiz olsaz bo'ladi. Qas, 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 qas. Opa. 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 Opa, ya qoyil, qoyil. Haydan ketdik, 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 ketdik. Maftuni sari, maftuni sari. Maftuni sari zulfiga kullab kerakmas. Ranjulala bilalinga anna. Ne, mashina yo, mashina. Mashina, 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 mashina. Kuleymizmi? Qani? Haydanga kuleymiz. Mashina o'tib ketdi. Endi kuleymiz. Endi oxiri keldi. 18 ta to'nka tirik hozircha. Ye? Mamitta to'xtadimi? To'xtadi-ya, Aziz? Da. Ana yana mashina yuryapti, mana eshityapsan? Ha. Ana yana bitta mashina. O'va. Mana bitta mashina to'xtadi. Tutayotdim men. O'tib ketdi. Portlatamiz otib. O, yonda. Dirsillatdik. Bitta sheriga chiqdi, bitta sheriga chiqdi. Ko'rdim, ko'rdim, daraxt yondi. Daraxt orqasi yotib oldi, dada. O'zim osha tutib turgan ekan, bitta karakter qo'ysangiz, port yonib ketdi. Qaysi daraxtga o'tdi u? Ana metga qo'ydim, metga. Yotibdi yerda. Tuf senga vabshe. Ketdi, lootga chiqib kelay, men X bo'lsa X olishim kerak-da, X'im yo'q umuman. Xo'p, xo'p. Mana bo'lar ekan-ki, 2 ta kill yes mana. Ha. Endi hozir topchik toplasak. Topchikni ham olamiz, sharikchikni ham olamiz hozir. Bular kalla joydami? To'r ikkisi bor ekan. Tutayotgan mashinada. Men bitta ham, lekin odam bor, pastga tushib ketgan bo'lsa kerak, ko'rdingizmi? Ha. Mashinasi turibdi-ku. Ha. Ikkalasi ham esalarga bor ekan. E, o'la jimotlar, bir normal narsa olib qo'ysang, o'lasanmi? Shoptoli. Eselar. Hech narsaga arzimaydi, eselar. Endi yo, normalni agar qizil zona. Ketdik, yashin turamiz, tushib turamiz g'orga. Anu lutti, lutti oniga nimadir boradi-da hozir menimcha. Ko'rinyaptimi lut? Ha, ana, ana, u ona. Bora olib kelaymi? Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, yo. Sharikni olaylik, sharikni olaylik bo'ldi. O'shani o'zi lut. Mana bitta ham bitta sherigimiz bor, akamiz bor, o'shani o'ldirishimiz kerak. Men ichkaridami? Ha, mashinada keldilar-ku akamiz. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, hozir kiramiz, hozir kiramiz. Aka eshitib ham turgan bo'lsa kerak, biz yugurib yurganmiz. Ona aka turdilar. I, kirmang, kirmang. Bo'ling, ehtiyot bo'ling. Ale, padarka. Ye. Mana demo otdi. Mana otdim, to'xtang, bormang. Voy, voy, voy. Qani 1, 2, 3. Ye grant otdi, qochdi. Otdi, otdi, otdi. Bu ham yig' yig'ib yurgan ekan-da granatalar. Qoching, granata, qoching, qoching, qoching. Yana granata. Qoching. Yaxshi etdingiz, o'zim o'ylamadim. O'tirib olibsiz-da granatani oldida. Voy. Akalarning sumkasi bor ekan. Akalarning sumkasi bor ekan unda. Olasizmi? Ya, olavering. E, drop uta chiqgan ekan bu. Yo'q. Kuchayib ketganmikan? Na, shu yomon bola ekan. Mo'lida kimgadir yoqsa. O, mana. Opa. Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik.
Ha bu X of K yok mu ki bunda? Hiç bu mesela 1X yok mu? Ha 1X diyeyim ben. Yani o 6X mi? 6x baraka, 6x Ha. baraka aldım. Ha 6X mi? Bol bol. Hocam bu sözü aç. Ha, gitti zonaya barışımız ki. Mora bolsun, mora bolsun. Daha iki ettik. Gittik. Ana kendi başına oturup tasvet var olan zona git Hop. tezle. Haydi. İhtiyat bolin, yolda akala buluşu mümkün. Aha 10 da akamız kaptılar. Ya kayılı kayılı, sizge gap yok. Zarina Nizamiddin Nino ne puye familyaniyam. Zarina Nizamiddin va gap yok. İ Luisa Rasul va gap yok. A kayılı. Lutta olamız mı qara? Hiç kim yok akan. Dayı. Haydan akala karab tur fark yok. Olamız. Ya o zeyçen tırkı çıktı bol de bol de. Yoga? Otur oraya otur oraya. Oy oji abu ketir bol. Buyur ben seni. Kaydın. Kaç on uspiyet kılıç değil mi? Kur, bize kurmadık şekilde ya. Biz vabşi kurmadan paytımıza kebipti de. O tepelikte uyda adam buluşu mümkün. O anı o. Hayırdı? Ha da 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 da. Ben bittim 15'te. Aha. İkinci etajda ne var? Aa yok bu zona ana sweet. Aa bor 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 ana. Uş etti uş etti. Aziz ikide iken bulu. Gol yapma gol yapma. Kan oğlu. Arkamızda hem hangarda hem bırakın ben. Bu o nesini yemsin? Dırsıyla çıktım ben. İhtiyat bolin, aziz ihtiyat bolin. Şu dropta loot çıkan ekan, MK şikası var ekan. Aziz bu yerdan atış yaptı, bu yerdan atış yaptı. İhtiyat bolin. Kayrak bağımı da sizge? Ha, bor, bireyim, bana, bana. Mini gelmez duramız. Olayım bana. Okam kere, da. Bana, bana, X of K, Pix of K, hemen narsası bırak. Bana, olayım. Okam taşı, okam. Olayım, olayım. Bana, 6X'ni olayım ya, bunu. Böyle siz bini avalayın paka. Orkamız hangardayım var, metke koygen ben. Şu hangardayken öldür olamaz mı hiç? Hop, hazır, hazır. Ana bir hangarda mini. Aziz pabuk. Ben bir itla kayırdan ot yaptı, şunu kuruş gerek. Tepeden üyde halem ot yaptı. Ular zonada emas lekin bizga kelish kerak ular. Ay yopamiz hozir. Qolganlar qani? Ha bu tarafta. O bu tarafta dim, mana dimda. Ha metga qo'ydim. Hashtag dimda. E yana drop chiqdi orqa. Acha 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 o'tibdi, o'tibdi, o'tibdi. Anu tepedeki üyünü yanındaki akala kanı? Durdu o akala halim, harap durun ben şaka. Anu yurt taş karıda. Ha, kurdum. O akke kele yaptı, sonra da bas bak, o akke kele yaptı. Kurgen bu söz. Kallan geç anı. Çıkardı kırı otuz, otuz söz yakışı olsun. Orkadan ana batıgıyla koyup koymazsan orkadaygıyla. Hangarda bu arada orkamızda. Ana endi qiziq qiziq joylar boshlandi. Mana yurtda akam ham bitta 50 da ko'rdim. Metga berdim. Incha hammasi yaxshini o'tirar ekan, chiqmaydimi ochgan. Yo'q, psib o'tiradi ush qoptonlar. Oxirida zonani o'zi haydab keladi-da, yur jiyan, yur endi deb. Ana bitta milisa mashinada yuribdi mana. 130 sarfda. Ana dirsirs boshlandi, dirsirs boshlandi. Dirsirs boshlandi, boshlanib ketdi. Ehtiyot bo'ling, aziz, ehtiyot bo'ling, u yoqqa chiqmang.
Bu... Ya oturup ağam görünmeyeyim. Bu cile var, bu cile. E bu yo tarafta hem var iyi. Zona bizde basak anda maşinaga oturup o'tib ketishimiz kerak zona. Dirsilatib qo'yishmasa o'tamiz, davay. Ya o'ting joyinga. Endi mini almashtiramiz mı endi menga? Endi oxiri topga mini kerak bo'ladi. Chunki karakter otguncha mana oling. Hozir. Ana bo'ldi. Ana ovozsiz. Ehtiyot bo'ling. Ana otyap. Moshinani otyapti moshinani. Moshinani olib kish kerak. Moshina bilan ketishib ketamiz-da. Tutayapti tishingni, tishing. Biz moshina keta olmaymiz-da, moshina keta olmaymiz. Nega endi ketamiz, yuring. Orqada yo'qmi-da hech kim? Dümelattım. Evet, koyal. Gittiyim o zaman. Hiç gönlüm yugur oramız. Gitti. Yani maşından koyun bir şey yap. Çıktı, çıktı. Mülledüs. Bir de çarptım maşından koyun. Maşından koyun. Halo. Zona gekirin, zona gekirin, zona gekirin. Girdim, girdim. O diyeyim, o diyeyim. Sık, o diyeyim. Aaa, ça. Gitti at bolin, aziz gitti at bolin. Can mı karın? Olamiz ro'y topchi. Bitta qoldi xolos o'sha. Yo qo'yli. O'sha bitta to'nkani otish kerak-da endi. Huh! Kimirlar bo'la, nima kurti bormi buni? Chiti bor shekilli. Demdan otyapti, demdan tur, bundan qara. Ya moshinasini otib qo'shatdik. Tek turay kallangiz ani. Qimirlashini qarang. Mana otyapti. Eshak mana otyapti bu. Yep, boy. Tur senga. Mana top akala. Yordik, amalladik. İkkitasi zonadan o'lib ketdi, shu bizga foyda bo'ldi. Amalladik. Qoyil bo'lsa bo'lsin, sho'xidan bo'lsin akala. Bo'lsa. Ha. Xo'sh. Akala menimcha bugunga yetadi deb o'ylayman. Mana o'yinni ko'rdinglar, videoni ko'rdinglar, dahshat vaqti gap bo'lishi mumkin emas. Aziz pubik yorib qo'ydi. Aziz pubik degani mana shu bola bo'ladi. Boya aytganimdek. Agarda videoyim sizlarga yoqgan bo'lsa, albatta like'larni dirsilat bosib tashlanglar va kanalimizga obuna bo'lib video haqida va o'yin haqida o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Fezot kanali bo'ldi. Aziz, xayrlashib qo'ying. Video uchun rahmat sizga, meni taklif qilganingiz uchun. Aha. Hammaga rahmat. Ha. Videoga like bosinglar. Akala Azizbek kanaliga ham obuna bo'lsanglar bo'ladi. Mana poyskka Azik deb yozsanglar, mana Nikida kanaka yozilgan bo'lsa, kanali ham shunaqa yozilgan. Bemalol obuna bo'lishinglar mumkin. Azik pubik degani mana shu bola bo'ladi. Yom o'ynab ko'rsatgan. Rahmat. Joningizlar sog' bo'lsin. Boringizga shukr do'stlar. Katta rahmat. Capitão de areia, todo abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia.